Assalomu alaykum muhtaram tele tomoshabinlar. Studiyamizga taklif qilingan hurmatli mehmonlar, ekspertlar, xush kelibsiz Jamila opa. Demak, tomoshabinlarga o'tgan gal va'da bergan edik. Har bir juma Allohning har bir kuni o'zi muborak, lekin juma alohida muborak kun munosabat ko'rsatuvini ma'naviyat, ma'rifat, ta'lim, tarbiya kabi dolzarb mavzularga bag'ishlaymiz dedik. Demak, bugun ham aynan mana shu mavzularni birgalikda muhokama qilamiz. Endi odatdagidek ko'rsatuvimizni shu kunning eng muhim voqeasidan boshlaymiz. Bugun 10-dekabr, O'zbekiston Respublikasi davlat ramzlaridan biri davlat madhiyasi qabul qilingan kun. Demak, agar ijozat bo'lsa, davlatimiz madhiyasidan boshlasak ko'rsatuvdi. Keyin madhiyani ham tarixiga ahamiyatiga, madhiya nima o'zi degan savollarga ham javob bersak. Marhamat. Rahmat. O'tiringlar, endi mana odam madhiyani eshitganda bu ham bir baxtda dunyoda endi juda ham xalqlar ko'p, bir necha ming, lekin o'zini millati nomi bilan davlat qurgan, o'zini bayrog'i, madhiyasi, gerbiga ega bo'lgan xalqlar tom ma'noda baxtiyor xalqlar. Endi bugun boshlab bersangiz, chunki nimaga biz hammamiz madhiyani bilishimiz kerak? Nimaga bu biz bilan faxrlanishimiz kerak? Hatto chet eldagi prezidentlar ham bizani madhiyamiz yangraganda turib bizga juda katta hurmat va ehtirom bajo keltiradi. Marhamat. Aslida biz juda baxtli xalqmiz. Xudoga beadad shukr. Kuchli xalqmiz. Chunki bizning ma'naviyatimiz, ma'rifatimiz 3000 yillik tarixga ega. Qarangki, 3000 yillik tarixdan necha yil, necha zamon o'tibdiki, avloddan avlodga, avloddan avlodga o'sha o'zbek degan shukuh, o'zbek degan qudrat, o'zbek degan qadriyat bizgacha yetib keldi. Shuning uchun aytayapmanki, biz baxtlimiz. Bilasizmi, buni so'z bilan ifoda qilish qiyin. Abdulla Aripovni har bir qatra so'zida o'tgan avlodni faryodi, dodi, orzusi, umidi, kerak bo'lsa boshiga yegan lati,
olgan otilgan toshlar, tuhmatlar, bular hammasi Jamuljam mashiyatda shakl shakl jamolini topgan. Nimaga jamolini deyapman? Chunki bu O'zbekistonning mashiyasi. Nima uchun? E'tibor bergan bo'lsangiz, ichki har xil anjumanlar bo'lsin, tashqi anjumanlar bo'lsin. Bizi bayrog'imiz ko'tarilib mashiya etilganda chumusga tushamiz. Badanimiz chidimlaydi. Nimaga degan savol tug'iladi. Chunki shu kunni, shu soatni, shu baxtiyor kun uchun, shu jamuljamlik 35 million xalqni birlashtirish uchun aynan shu mashiya juda ham asosiy, ratsional, hayotiy, falsafiy, ma'naviy va ma'rifiy qudrat bo'ldi. Ana shu qudratni, kuchini saqlab qolish uchun muhtaram prezidentimiz aynan agar e'tibor bering, tabrikda juda kuchli gaplari bor, fikrlari bor. Aynan o'sha bugungi holatga qaray e'tibor bering. Iqtisodiy taraqqiyot, iqtisodiy rivojlanish, ma'naviy taraqqiyot, ma'naviy rivojlanish va inson va uning qadri, qimmati aynan mashiyada shakl topdi, birlashtirdi. Jamuljam hammani nima uchun bu gap aytayapman? Men yaqinda shunaqa bir faktlarni o'qishga to'g'ri keldi. O'zbekistondagidek ko'p millatli mamlakat yo'q ekan. 130dan ortiq millat elat vakili. O'zbekistondagi konfetsiya shunday mamlakatlar bor ekan, 4 ta 5 ta konfetsiya. Yo'q, 16 ta. Bu bilasizmi qanaqa qudrat? Va e'tibor bering, har qanday bayram mustaqillik bo'ladimi? Navruz bo'ladimi? Tinchlik uchun berilgan har qanday munosabatlar bo'ladimi? Urf-odatlarga mashiyatilganda shimulishdan qat'i nazar qo'lini ko'ksiga qo'yib, bu nimadan dalolat beradi? O'zbek xalqining qalbi daryoligidan, o'zbek xalqining yuragining kengligidan, sen o'zbek xalqidan yo'ldosh mehribon barakalama va o'tgan avlod ajdod ruhini shod bo'lsin deb. Ajdodlar mardona ruhi ruhiga, ruhiga deyaptilar. Bu degan so'z nima? Eng muhimi jon O'zbekiston. Nima uchun O'zbekiston demadilar? Jon. Chunki O'zbekiston uchun jonini fido qilgan bular kechirasiz. To 36 yilga aytadigan aytadigan bo'lsak, bu ko'zlar yoshi namlanish to'xtamasa kerak deb bo'lmaydi. 36 yildan keyingi va undan keyingi va paxta ishigacha davom etdi. Paxta ishchi, paxta ish undan keyingichi, hattoki pandemiya paytida ham, lekin muhtaram prezidentimiz e'tibor bering, o'lim bo'lmasa kerak, kasal uyiga borib davolash kerak. E'tibor berish kerak, kasalxonalarga imkoniyat yaratish kerak va har birimiz o'zimizni isloq qilishimiz kerak. Nima uchun? Aynan bayrog'imizni, mafiyamizni, gerbimizni uchun jonini fido qilgan odamlarni qadrini, qadriyatini va uni zehnini hisobga olish uchun. Men uchun men o'ylaymanki, men uchun mafiya bu jon, men uchun mafiya bu qadriyat, bu mafiya bayroq, gerb. Men uchun hayot, mamot, o'tgan avlod, ajdodning faryodi, orzusi, umidi, adolati, haqiqati bugungi baxtiyorlik hayotimiz deb tushunaman. Jamila opa, million million odamlar albatta qirg'in qilingan, qatag'on qilingan, xo'rlangan, albatta sutsiz so'roqsiz otib tashlangan. Endi juda ham xalqimiz og'ir qonli voqealarni, bosqinlarni, qirg'inlarni endi bizga Alloh taoloning inoyati bilan shunday baxt biz bunga munosib bo'lishimiz kerak. Biz buni asrab avaylashimiz kerak. Aks holda tarix takrorlanib qolishi hech gap emas. Hech gap emas. Hozir reklamamiz bor. Undan keyin mana shuni ham bir o'ylashimiz kerak bugun. Bu oson bo'lib kelmaganligini. Ochiq aytish kerak. Qodiriylarni eslash kerak. Tiriklayin ko'milganlar. Adabiyotlarni kuydirgani, ko'zini oldida uni g'oyalarini sindirganini, milliy ozodlik uchun harakat qilishganda otganini, ko'zini oldida otganini, hali san shu gapni aytasanmi? Yoki bo'lmasa o'sha cho'lponni she'rini, xalq to'lqin, xalq dengiz deganda hali san dengiz bo'lmoqchimisan, to'lqin bo'lmoqchisan? Mana senga to'lqin deb uni peshonaga ol. Buni yoshlar bilishi kerak. Reklamamiz bor, keyin bunga o'tamiz. Har qanday masalada tortishimiz mumkin. Bu tabiiy hol. Lekin mustaqillik masalasida bir tan bir jon bo'lib.
kudretli kuşka aylanıp. Çünkü bu ötkenlerin arzu, umidleri, ulardı ruhu bizden razı mı? Gelecek avladımız mı buladı degen? Bazı deyendi, tartışımız mümkün. Lekin bu masalada balant parvoz gap bo'lmasin, so'zsiz jonimizni fido qilishimiz kerak. Farzand orqaga qaytish yo'q, bo'lishi mumkin emas. Bu buni chuqur anglashimiz kerak, to'lqin aka. Bu borada ba'zan kesatiq gaplar bor-ku. Ular o'sha cho'lpon, fitrat, qodiriyni urib, urib otib yuborar ekan. Shalag'ligidan bir qopga o'xshab qolar ekan. Ko'tarishib yotqizay desa deydi, suyaklari sinib ketgan ekan 72. Tepib, tepkilab mana millatparvar jadidlarning boshiga nimalar tushgan. Shunday. Endi Qudus aka oilani o'zini bir qo'shig'i bor-da. Hammamiz oilada ona allasini eshitib ulg'ayganmiz. Bu oilaning birinchi qo'shig'i. Endi yosh ulg'aygan sen kim qaysi qo'shiqni xirgoy qilib yurar? Lekin bugungi kunda O'zbekiston madhiyasi oilaviy qo'shiqlarga ham aylanib ketyapti. Albatta. Mana yaqinda bitta yaxshi bir tanlov bo'ldi. Meni hay'atga taklif qilishgan ekan. O'sha 3-4 yo'nalishdagi harbiy qism xodimlarini. U yerda birinchisi oilaviy madhiyani aytish. Qarab turibman, formada chiqyapti. Eri, masalan, militsioner, oilasi bir oddiy bir yaxshigina ayol, 2-3 ta farzandi, hammasi qo'lini ko'ksiga qo'yib, madhiyani shunaqa mehr bilan aytyaptiki, bu allaqachon bizda oilaviy qo'shiqlarimizga aylanib ketganini bir his qildik. Endi o'ylab qoldim. Shu agar buni ham kimdir reytingini chiqarsa, shu eng rivojlangan davlatlar qatorida O'zbekiston respublikasining madhiyasi dunyo bo'ylab nechta mamlakatda necha marta jaranglardi ekan. Ayniqsa meni o'zim ham so'zga chiqqanda shu gapni aytdim o'sha tanlovda. Mana bu yil Yaponiyada bo'lib o'tgan xalqaro olimpiada o'yinlari bo'ldi-ku. Shu bizni oltin medal olgan ana boksyorlarimizni shunda chiqqan paytda O'zbekiston madhiyasi jaranglayapti-da. Hamma turibdi-da. Birinchi O'zbekiston bayrog'i uni yonida manaman degan qudratli davlatlar, masalan, bir yonda AQShda bir endi qudratli davlatni bayrog'i ham O'zbekiston madhiyasi ostida ko'tarilyapti. Bitta madhiya chalinadi yerda. Bugun agar shu mana shu o'tgan keyingi 1 yil, 2 yilda agar shunday sarhisob qiladigan bo'lsak, haliga bo'ladi-ku. Masalan, olimlari qancha, armiyasi bo'yicha nechinchi o'rinda turadi, hokazo hokazo. Hali qudratli kuchlar bo'yicha, madhiya bo'yicha ham bizning mamlakatimiz dunyo uzra jaranglagan eng o'sha ajoyib bir madhiya sifatida dunyoni rom etgan, dunyoni maftun etgan. Shuning uchun hali siz to'g'ri aytib o'tdingiz, hatto xorijliklar ham o'sha madhiyamiz jaranglaganda ehtirom bilan qo'lini ko'ksiga qo'yib eshitishi bu katta gap. Endi mana shu narsa yoshlarimizni qalbiga singib, ana shu ruhda ulg'ayish kerak. Men mana hammamiz kecha mana hayajon bilan o'qidik matbuotda, ommaviy axborot vositalarida muhtaram prezidentimizni mana bayram tabrigini. U yerda hozirgi bugungi hayotimiz va oldimizda turgan juda bir katta vazifalar, orqaga chekinmasdan faqat olg'a ketadigan katta-katta bir masalalar o'rtaga tashlangan. U yerda o'sha ijtimoiy hayot masalasi bu kichkina masala emas. Bugun insonni birinchi o'ringa qo'yish va ijtimoiy masalalarni oldinga aytaylik bu g'oyani ilgari surish tagida katta bir ma'no bor. Men yaqinda bir rivojlangan o'sha ijtimoiy hayotni birinchi o'ringa qo'yadigan davlatlardan kelgan bir mehmonlar bilan suhbat qildikda, men ularga o'zimcha faxrlanib aytibman. Mana bizda tinchlik, osoyishtalik, choli kampirlar kechqurun yotishdan oldin mazza qilib konsert qo'yib, kino ko'rib mazza qilib dam olamiz desam, shuning uchun uncha ham rivojlanmayapsizlar deydi, yarim hazil yarim kesatiq bilan. Nimaga desam, bizda choli kampirlar deydi, kechki ovqatdan keyin uyquga ketguncha deydi, hech bo'lmasa bir 10-15 tadan termosmi nimadir yasab deydi, shu joyiga topshirib deydi. Undan keyin oilaviy deydi, tadbirkorlik, kasanachilik deydi, bizlarda tinim yo'q deydi. Ana endi qarang, nima uchun Yaponiya shunchalik ilgarilab ketdi yoki aytaylik yonida Janubiy Koreya, nimani hisobiga? Demak, ular oilaviy mehnat qilar ekan. Uyquga ketguncha konsert ko'rish emas, kino ko'rish emas, yoki ana ko'rsatuvni muhokama qilish emas. Demak, ular oilaviy mehnat. Bizlar ham demak oilalarda muhitni o'zgartirishimiz kerak ekan. Oilada mehnatkashlikka o'rgatishimiz kerak ekan. Yodingizda bo'lsa, Jamila opa, yoshligimizda hech bo'lmasa paxta chigitlab uxlab qolardik. To'g'ri. Ertalab ham ishlardik, maktabga ketguncha ham ishlardik, maktabdan kelib ham ishlardik.
Yotganimiz ham, hatto kechasi ham mehnat bo'lardi-da. Lekin 100 talab kitob o'qirdik. Va shuni orasida albatta o'qirdik. Qo'lma-qo'l qilib o'qirdik. To'g'rimi? Navbatda asli o'zi sotsiallashtirishning mohiyatida bitta narsa yotibdi. Ya'ni ijtimoiylashtirishni, sotsiallashtirishni endi baraka ikkalasi bir xilda. Bitta mohiyat mehnat hayotiy ehtiyojiga bir xil aylanishi. Kimdir boyib, kimdir kambag'al bo'lib ketishi emas. Masala shunda ketyapti va juda ham endi juda ham to'g'ri mana hatto chigitni nima qilib, bitta ikkita chigitni urgan mana paxtada biz bo'lganmiz. Kitobni ham qarardik, kitobga ham varaqlar edik. Va u o'z ora o'qigan kitobimizni muhokamaga qo'yar edik. Balkim bunaqa navbat muhabbat haqidagi qora ko'zim qanot juft bo'ladi. Barakalla. O'lmas Umarbek, Umid romanlari. Barakalla, barakalla. Tilib, tilib, tilib ketguncha o'qigan. Qanday o'qigan ekamiz? O'zbekiston qalqib ketardi. Shu romanni butun mamlakat. Undan tashqari faqat o'zimizniki emas, Mumtoz Chingiz Aytmasovning jamilasini o'qiganmiz, birimizga Dumbazini kitobini o'qiganmiz, birimizga Rasul Gamzatovning she'rlari, Aytmatov, Oq kema. Chingiz Aytmatovning oq kemasini talashib o'qiganmiz bir-bir. O'zimizni adabiyotdan tashqari, shu uchun bugungi muhtaram prezidentimizni o'rtaga tashlagan strategik yoshlar aql o'qish o'sha bugungi kunda 55% aqlni fikrini o'zgartirish va o'zgartirishganda bilasiz mexanik o'rgatish kerak emas. Hattoki shu bizni gimnimizni yuragidan o'rgansin, qalbidan, faxrlansin, so'zidan xulosa chiqarsin. Nima uchun ruhlarni kim ekan bu ruh? Borsin kutubxonaga. 36-yilda shuncha odamlarni begunoh otishgan ekan u. Hattoki yuqoriga olib ketishgan ekan. Yo'q, biz siz bilan savol javob qilamiz u, aslida uni yo'q qilish ekan. Shu uchun bu yerda o'sha ijtimoiy holatning shakli mazmunini bugungi kunlik hayot ehtiyojini o'rlik, takabburlik, haligi nima dedi? Korrupsionerlik, barakalla, sherikchilik yo'q. Bitta sherikchilik uy ham bo'lsa, milliy qadriyat sherikchiligi uni ertangi farzandini aqlli, dono va to'g'ri yo'lga qo'yish. Ana shu masala hozir o'rtaga qo'yilyapti. O'zbekiston Respublikasi prezidentining konstitutsiya qabul qilingan kun munosabati bilan xalqimizga yo'llagan bayram tabrigida Winston Churchillni buyuk odam. Bitta narsa yaxshi bo'lish uchun oldin odam o'zgarishi kerak. Birinchi navbatda o'zi o'zgarishi kerak. Hech kimni hech kim tashqaridan baxtli qilib qo'ymaydi. Alloh taolam sandan harakat, mandan barakat degan. Va umuman yaxshi bo'lish uchun odam tamomila o'zgarishi kerak. Barakalla. Qarang, hozir oldimizda turgan eng muhim vazifa shu. Ko'pchiligimiz o'ylaymiz, qachon hayotimiz farovon bo'ladi? Lekin chekkada turaveramiz. Hayotimiz farovon bo'lish uchun 35 million odamni bu hech kim birdan baxtli qilib qo'ya olmaydi. Marhamat. Endi bugun ko'rsatuvimiz shu ma'naviyat haqida-da, shu shunaqa mavzular. Marhamat. Xuddi saka ichki ishlar organlari tomonidan ham bu masalan o'sha milliy madaniyat, ma'naviyat, milliy qadriyat bo'yicha bir qator tadbirlar amalga oshiriladi. Muhtaram vazirimizni buyruqlariga asosan har dushanba haftaning birinchi kunida ma'naviyat va ma'rifat darsi bo'ladi. Ma'naviyat va ma'rifat darsi birinchi o'rinda madhiyadan boshlanadi bizlarda ham. Hamma xodimlar o'rindan turib, qo'lini ko'ksiga qo'yib, baralla ovoz chiqarib aytadi bizlarda. U ovoz chiqarib aytsangiz, u haqiqatdan o'sha sizdagi o'sha ichki kechinmalaringiz hammasi o'sha badaningiz jimirlashib o'sha yerda paydo bo'ladi. O'zingizni o'zingizdan nima deydi, o'zingizni ichingizda shukurangizda deydi his qilsangiz, o'sha narsa paydo bo'ladi. O'sha ma'naviyat ma'rifat darslarida o'sha hamma o'sha ma'naviy ma'rifat darslar, o'sha oldingi o'sha Qatag'on davrida o'ldirilgan, yo'q qilingan, o'sha oldin bosmachi deb qaralgan hamyurtlarimiz, o'sha yurtdoshlarimizning o'zi ota-bobolarimizning hayoti haqida qisqacha har o'sha dushanba darslari, dushanba kuni ma'rifat darslarida aytib o'tiladi. Bu xodimlarimizni kelgusi ish faoliyatida o'shalardan madaniyat, o'sha nima adabiyotidan foydalanishga harakat qiladi. Oldin xabar o'sha bilardik, masalan, o'rtada bir shunaqangi bo'shliq vaqt bo'ldiki, bu o'sha vaqtda yoshlarimiz umuman kitob o'qimay qo'ydi. Hozir mana muhtaram prezidentimizning topshiriqlariga asosan shu kitobxonlikka oshno qilish, kitobxonlikni qiziqtirish, eng yaxshi kitobxon degan tanlovlar o'tkazilgandan keyin hozirgi vaqtda o'sha voyaga yetmaganlar tomonidan yoki maktab o'quvchilari tomonidan birmuncha kitobga qiziqish paydo bo'ldi. Chunki har bir tadbirda qanaqa tadbir bo'lishidan qat'iy nazar eng qimmat sovg'a bu kitob.
eng qimmat sovg'a kitob. Kitob magazinga kirsangiz ham kitob eng qimmat narsa o'zi bu. Lekin o'sha kitobni bersangiz, hamma vaqt o'sha xodimlar, ichki xodimlar tabriklagan vaqtda kitobni o'qing. Keyingi safar sizdan so'rayman deb bersangiz, u o'qiydi o'shani. O'qisangiz, kitobni o'qisangiz, haqiqatan o'zingizda bir o'sha kitobni ichidagi hayotga kirasiz. O'sha jimjitlik romanida oldingi o'sha nichingiz aytmasdi, oq kiyma emasdi asarida qanaqa o'sha bola bilan birga yurasiz, o'shani hayotida kechinmasdan yurasiz ichida. Bu haqiqatan o'sha hozir ta'lim sohasida ham ancha o'zgarishlar bo'ldi, olg'a intilishlar bo'ldi, o'quvchilar o'rtasida kitobga oshnolik, kitobga mehr ancha uyg'ondi. Bilasizmi, mana Jamila opa, biz o'sha paytda avlodlarimiz kitob o'qish biz uchun juda ham chanqoqlik bo'lgan, o'sha millatni ushlab turgan avlodam yosh avlodga endi qo'riqlab, ularga rahnamo bo'lib turgan avlodam kitob tufayli ko'p kitob o'qigan, ko'p kitob badiiy kitob emas. Büyük matematikler O'zbekistonda matematik olimlar juda ko'p bo'lgan. Büyük fiziklar ko'p bo'lgan. Oilada o'qilganda. Ha, oilada o'qilgan. Bolaligimizda mana ota-onamiz dadamga jurnal, gazetalar kelardi, qutichada kelardi. Fanva turmushni talashib o'qirdi. Uyimizni oldi qutichaga tashlab ketardi pochtachi. Uni biz olib kirib dadamga qo'yardi. Dadam gazeta, jurnal o'qiganda, masalan, onam dadam o'qiganda biz ana darsliklarimizni olib o'qirdik-da. U paytda badiiy kitoblar, masalan, biz bolaligimizda badiiy kitoblarni haftasiga navbat qilib olardik-da sinfda. Lekin hozirgi kunda badiiy kitoblar yo'q, badiiy kitoblar kerakdan ortiq, lekin bolalarni o'sha kitobni ichiga kirgiza olmayapmiz-da. Mana shu nimasi, chunki oilada o'rnak yo'q-da. Oilada o'rnak yo'qligi uchun ham kirgiza olmaymiz. Har bir qishloqda kutubxonalar bo'ladi, kutubxonalar bo'ladi. Borib olsa bo'ladi. Agar ota-ona birinchi o'rinda namuna bo'lib bermasa, masalan, nima uchun ziyoli ota-onani farzandi ziyoli bo'lyapti? Chunki ziyoli bo'lgani uchun uyda o'qiyapti ota-ona, o'shanga qarab turib ergashyapti. Farzand ota-onani ideal deb biladi. Masalan, biz ota-onamizni eng ideal deb bilamiz. Hamma shunday deb qaraydi. Lekin ideal deb qaragan ota-ona qo'liga kitob olmasa farzand qanday kitob oladi? Mana masala qayerda? Borib hozirgi kundagi oilalardagi ijtimoiy ma'naviy muhitni sog'lomlashtirish haqida gap ketyapti-da. O'shaning uchun ham ana Cherchill so'zini bekor keltirmadilar. Yaxshilarning yaxshisi bo'lishi uchun ko'proq o'zgarishimiz kerak deb turib ta'kidlab o'tadilar. Bu bizga asl da'vat chorlov, ya'ni ijtimoiy ma'naviy muhitni sog'lomlashtirish uchun bizga chorlov bo'lyapti bu. Demak, bu muhitni sog'lomlashtirish nima qilishimiz kerak? Kitob. Millat o'zgarishi kerak. Kitob o'zgarishi kerak. Agar biz mana qarang, biz hozir davr, makon, zamon haqida fikrni. Zamon o'sha zamon. Makonni o'zgartiryapmiz. Ya'ni chunki makonga texnologiya kirib keldi. Makonga shexiga kirib keldi. Yangi elektron, kechirasiz, miyaga ta'sir qiladigan, salbiy ta'sir qiladigan kuch-quvvat kirib keldi. Nima uchun? U paytda biz o'qigan paytimizda maktabni o'zida kundalik daftarida haftani oxirida tagiga yozib qo'yardi ota-onaga. Mana shu qo'shimcha adabiyotni o'qiydi. Siz ota-onangiz bunga rahnamolik qilasiz. Va haftaning so'nida haftaning so'nida bizning oilamizda shunaqa edi. Dadam, onam, demak, otam aksioner jamiyatining raisi, onam nablyudatel, ya'ni himoya qiluvchi. Biz qo'rqar edik. Qo'shimcha adabiyot o'qimasak nima javob berar edik? Hozir o'ylasam, bu mantiq, fikr doira, mustaqil o'zingi fikringni aytishing va o'zingi haqqingni himoya qilishing. O'shuning uchun muhtaram prezident e'tibor bersangiz, tabriklarida bizning bugungi ma'naviy haqqimizni ustun qo'yishimiz kerak. Qadriyat deganda shuni hisobga olyaptilar. U rahbar bo'ladimi? U ratsionalizator bo'ladimi? U fermer bo'ladimi? Ishchi xodim bo'ladimi? Professor bo'ladimi? Akademik bo'ladimi? Bitta yo'lga chiqib inson bo'lib qolishi. Ana shu masala ko'tarilyapti. Inson, uning taqdiri, uning baxt-saodati va ertaga biz 55%lik avlodimizga nima beramiz va u 55%lik keyingi 55%lik nima beradi? Ana shu tarozi qo'yildi hozir. Mana shu uchun ham kitob deb birinchi kundan bejiz mutolaaga chaqirmadilar. Esingizda bo'lsa, biz bitta eshitirish o'tkazdik bo'kandan keyin 50 million. Men sizga aytdimki, biz kitob tarqatganimizda odamlar yugurib kelib olib ketyapti, kitobni olib ketyapti, bizga kitob berishyapti. Demak, ana shu bo'shliqda bizda aynan ijtimoiy masalaning aqli, fikriga beradigan oziqa
umuman yo'q bo'lib ketgan. Ana shu oziqani ko'tardilar hozir muhtaram prezidentimiz. Xo'p, katta rahmat. Aynan. Cherchilni to'lqin aka. Hozir malaga kitob o'qish kerak. Qara, qo'lida qo'l telefondan ota-ona bo'lmayapti. Ichki ishlar vazirlarini ham taklif qildik, nimaga? Chunki bular ta'lim tarbiya borasidagi nuqsonlarda ko'p guvoh bo'lishyapti. Albatta, albatta. Biz bularni to'g'risini aytib farzandlarimizga to'g'ri yo'l ko'rsatmasak, ular TikTokerlarga, har xil ijtimoiy tarmoqlarda chiqayotgan inson qiyofasidagi ayollikka da'vo qilayotgan erkaklarga, erkakcha so'kinayotgan inson qiyofasidagi, bilmayman endi men. Kechirasiz, yaqindagi konsert zalidagi bo'lgan voqea. Ularga ularni ta'siriga tushirib qoldirsak, ularni biz kelajagini yo'q qilgan bo'lamiz. Ular kelajagi hech kim bo'lmaydi. Albatta. Lekin xitoyliklar 12 soatlab o'qityapti bolasini. Shunday. To'g'ri qilar. Ular hukmron bo'ladi. To'g'ri qilar. A bular nima bo'ladi? 30 yoshgacha TikToker bo'ladimi? Qachongacha ayolni kiyimini kiyib, labini bo'yab chiqadi? U nima beradi millat? Barakalla. Yaxshi ham mana Xudoga shukr to'xtatilibdi bir qandaydir to'xtatildi. Jamoatchilik fikri. Marhamat. Endi sizlar ta'lim mana shu ta'lim tarbiya borasidagi muammolardan kelib chiqadigan yoshlarimizni o'rtasidagi huquqbuzarlik demaydi, asoratlari deylik. Biz aybdorda aslida. Marhamat. Nimalarga duch kelyapsizlar? O'zi bu yil juda ham katta o'zgarishlar yili bo'ldi. Sababi ichki ishlar tizimida ham muhtaram prezidentimiz tomonidan 2-aprel kuni 50 yillik qaror tashkil qilindi. Umumta'lim maktablariga 2000 ta inspektor psixologlar lavozimlari ajratish joriy. 2000 ta. Ha. O'shandan 1100 tasini hozir bu yil jamladik. Kelgusi yilda yana 900 tasini jamlash ko'zda tutilgan. Ya'ni bu yerda birinchi o'rinda hozir voyaga yetmaganlarimizni tarbiyalash, ularga ta'lim berish, ularni ertangi kunga tayyorlash maqsadimiz. O'sha yaxshi inson qilib tayyorlash, ular o'rtasida huquqbuzarlik, jinoyatchilikni oldini olish. Endi inspektor psixologlarimiz har bir maktablarda hozir o'z faoliyatini olib borib, o'sha ichki nima voyaga yetmaganlarimiz o'rtasida jinoyatchilik, huquqbuzarlikni oldini olish, ularni vatanga, xalqqa sadoqat bilan ulg'ayish uchun xizmat qilyapti. Yo, hozir nima mana muammolar, huquqbuzarliklar nimalarda sodir bo'layapti? Biz shundan keyin ma'naviyatchilar bilan buni ma'naviy ildiziga yetib, bular ekspertlar ota-onalarga tavsiya berish kerak. Shuning uchun ham ko'rsatuvimiz mana shunaqa. Ruxsat bersangiz, Qudus aka, men Toshkent shahri bo'yicha gapirsam. Toshkent shahar Toshkent shahrida 333 ta umumta'lim maktablar bor, 9 ta vazirlik maktabi bor, 71 ta kasb xususiy maktablari va 29 ta professional kasbxona ta'lim, 38 ta akademik litsey va 44 ta oliy o'quv yurti bor. Xuddi hozir mana hamkasbimiz aytib o'tganlardek, haqiqatan o'sha 50-50 sonli qaror asosida inspektor psixolog lavozimi joriy etildi. Bular har bir voyaga yetmaganlar bo'yicha lozim joriy etildi. Voyaga yetmaganlar masalasi bo'yicha inspektor psixologlar, bular har 5 ta maktablarga bittadan xodim biriktirildi. Bular ichki ishlar organi faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasining boshlig'i bilan farmoyishiga asosan biriktirildi. Bular har kuni maktabda ertalab borib, o'quvchilarni kutib olib, davomat o'quvchi tiq, keyin ichkariga kirib, bolalar bilan gaplashib, suhbatlashib, bolalarni o'zini har bittasiga, har bitta maktabga xonasi ajratilgan xonaga olib kirib suhbatlashadi. O'sha jinoyat sodir etishga moyil bo'lgan, huquqbuzarlik sodir etishga moyil bo'lgan voyaga yetmaganlar bilan suhbatlashib, ularni ichidan ajratib oladi o'zini kontingentini. Bu yerda masalan o'sha 1 sentyabrdan faoliyat ko'rsatish boshlagan bo'lsa, bizaga 1 sentyabr oyida 60 ta deviant xulqli o'sha tarbiyasida o'zgarish bo'lgan voyaga yetmagan shaxslarni ajratib oldikda, ularni bosh boshqarma boshlig'ining farmoyishiga asosan voyaga yetmaganlar ijtimoiy huquq yordam ko'rsatish markazi bor Yunusobod tumanida, Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasiga qarashli. O'sha joyda farmoyishga asosan 3 kunlik tadbir e'lon qildik. Komissiyaning qaroriga asosan, sud qaroriga asosan voyaga yetmaganni ota-onasidan ajratib olib, u yerda markazga joylashtirdik. Mana undayda endi bir tashxis qo'yish uchun oldin bilaylikda nima. Endi men sizga nimalarda o'sha siz voyaga yetmaganlar tomonidan biz hozir tasavvur qilolmayapman. Men qanaqa huquqbuzarlik sodir etilyapti. Endi jinoyat demayapmiz-ku, aslida lekin mohiyatan huquqni buzilishi mana shu nimalarda bo'lsa. 11 oy yakuni bo'yicha voyaga yetmaganlar tomonidan Toshkent shahrida 207 ta jinoyat sodir etildi. Xo'p, mana nimalarda ko'proq? Ommaviy, masalan. Qotillik bor, qasddan odam o'ldirish bor. Yo'g'i? Ha, voyaga yetmagan tomonidan bor. Qasddan odam o'ldirish bor, og'ir tan jarohat yetkazish bor, bosqinchilik bor. Hozir ildizini talonchilik bor, bezorlik bor.
Voyaga yetmaganlar qasdan odam o'ldirish. Qotillik bor, qasdan odam o'ldirish bor. Voyaga yetmagan tomondan. Uzr to'lqin aka gapiz bo'ldim. Qotillikni agar tahlil qilib ko'rsangiz, qotillik asosan qanaqa bo'ladi? Rashk tufayli qasdan yoki bo'lmasam voyaga yetmagan tomondan bo'ladi. Bu faqat eng og'iri rashk yoki voyaga yetmagan tomondan bo'ladi. Bu qo'rqqanidan urib tashlaydi pichoqni. Bir martada o'ldirmaydi bu. Qo'rqqanidan tiqib tashlaydi. Bu huquqiy ongin yetishmasligi oqibatida o'sha masalan qanaqadir o'g'irlik sodir etayotgan bo'lsa ham, masalan agar ustiga kelib qolgan taqdirda o'shani yashirish uchun bilmasdan o'zini o'sha qanaqadir fiziologik nimas bilan tiqib o'ldirib qo'yadi. Bu yaqinda bo'ldi, o'zi o'sha yilni boshida bo'ldi. Yanvar oyida bo'ldi. Qarang. Qotillik qayerdan keladi? Uni obyektiv, subyektiv faktorlari bor. Birinchi obyekt oila. Oiladagi otani roli, onani roli, otani e'tibor bering. Shunday, men juda ko'p o'sha Zangotada ham seminar treningni o'tkazdim, ayollar koloniyasida ham seminar. Chunki bu real voqelik, siz uni ko'rasiz. Kitob taytish, yozish, boshqa narsa kelib oilaga taqilyapti. Bular juda ham o'rinli savol berdilar. Qarang, hozir biz ikkita dialog olib boryapmiz. Nima uchun boyaga yetmagan qizlar tramador olyapti? Voyaga yetmagan o'g'il bolalar tramador qayerdan olyapti? Sizlar shuni nazoratini qilyapsizlarmi? Men shuni juda ham jiddiy masala qo'yibman. Aptekalar, aptekalar nazoratdami? Chunki bugungi kunda muhtaram prezidentimiz yuraklariga, qalblariga urmayapti. Chunki yoshlarni ichida zaharlanish paydo bo'lyapti. Buni faktori birinchi oila. Ikkinchi nimaga mahallaga urg'u berdilar hozir muhtaram prezidentimiz? Nima uchun ma'naviyat, ma'rifatga biz birlashib shu masalani hal qilishimiz uchun, ya'ni qiyin tarbiyalana olmagan farzandlarni, qiyin tarbiya. Qiyin qayerda? Otasi bor, onasi yo'q. Onasi bor, otasi yo'q. Masala shu yerda bo'layapti. Chunki ichida yuribman men ularni. Mana ko'rdingiz zirabchada. Ko'rdingiz? Qachon ikkita opa singil bir-birini urgan? Shuni borib o'rgandim. Oilasiga borib o'rgandim, ijtimoiy mohiyatini o'rgandim. Demak, bu yerda maktabgacha ta'limdan boshlanadi. Maktab, keyin litsey, kollej, hattoki olim. Mana yaqinda oliy ta'limda bitta mush urib bolani o'ldirdi. Bitta men o'ylamagandim, u o'ladi deb kechirasiz. Demak, bu yerda inson va uni xatti-harakati, oilada olgan ta'limi, tarbiyasi ota-onani e'tibori, mehri, sadoqati va bugungi kunda men aytganman, yana o'zim fikrimda qolaman. E'tibor ayollarga berilyapti. Ayol o'qish kerak, ayol bilim olish kerak, ayol tikish bilish kerak. Biz o'g'il bolalarimizni hayotga o'rgatyapmizmi? Mustaqil hayotga, mustaqil hayotga o'rgatyapmiz. Jamila opa, endi men sizga fikrim bildirsam. Shu ichki ishlarga, men sizlarga nima bermoqchiman? G'oya. Eshitirish, g'oya berish kerak. Shunchagina g'oya bermoqchiman. Sizlar boshlab beringlar. Mangu berdilar, maktabida ochinglar. Har bir mahallada mangu berdilar, majlisini tashkil qilinglar. Voyaga yetmagan bolalarni to'plab, voyadan o'tgan bolalar o'sha ibratli bolalar bilan birgalikda ana erkak boquvchi bo'lish kerak. Erkakni hunari bo'lish kerak. Erkak mustaqil bo'lish kerak. Qo'lini ko'tarish kerak emas, aqlini to'ldirish kerak. Qo'lida hunari bo'lish kerak degan siyosatni ko'tarishimiz kerak. Mana qayerdan chiqyapti? To'g'ri, Jamila opa, bu yerda mangu berdilar maktabini ochinglar deyilmaydi. Bu yerda mangu berdilar maktabini ochaylik deyiladi. Bu yerda birga ishlashimiz kerak. Bitta ichki ishlar xodimi bu yerda ishlasa qolmaydi. Jamila opa, bu yerda mana 1-sentabr, 4-sentabrda o'qish boshlandi-ya. 4-sentabrdan boshlab o'sha davomat tadbiri bo'yicha mana bugungi kungacha, mana 13-dekabrmi? 13-dekabrgacha 91 pichoq olindi bu. Toshkentda, Toshkent shahridagi maktabda voyaga yetmaganlar. Voyaga yetib maktab o'quvchilaridan 91 pichoq olindi. Bu 91 qasddan odam o'ldirish, 91 qotillik degani bu. 91 og'ir tan jarohati yetkazishdan oldi olindi bu. Mana shu ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan aniqlanyapti. Har xil turdagi pichoqlar bor. Hatto o'sha kinolarda ko'rsatiladigan, jangari filmlarda ko'rsatiladigan tepalar, tepalar arrali pichoqlar ko'tarib kelyapti. Bittani ko'tarib kelyapti o'quvchilar maktabga. Bu qayerdan kelib, oilasidan olib kelyapti ki bu? Uydan cho'm, uydan sumkasidan ko'tarib olib kelyapti. Tarbiyasini hozir oldinga qo'yish kerak. Onasi kuzatyapti ertalab bolajonni maktabga jo'natyapti. Hech kim cho'ntagini tekshirmaydi, sumkasini tekshirmaydi. U ko'chadan ko'tarib olib kelmayapti, uyida saqlayapti. Pichoqni o'sha knopkali pichoqni olib kelib, o'zida saqlab olib kelyapti. Siz aytgan jinoyatlarni
birortasi ochlikdan, muhtojlikdan bo'lgan emas. To'qlikdan. To'qlikka, to'qlikdan. Ochlikdan jinoyat sodir etishga kim huquq bermagan? Bu yerda agar faqat To'lqin aka, faqat ichki ishlar xodimi borib aniqlaversa, ichki ishlar xodimi borib jarima qilaversa, bu fuqarolardan norozilik kelib chiqadi. Navro bu yerda siz bilan birga, ustozlar bilan birga harakat qilishimiz kerak. Jamiyat bu yerda mahalla bor. Fuqarolar o'zini boshqarish organlari bor bu yerda. Jamoatchilik bor, vakillari bor. Bu hozir yana men muhtaram prezidentimizning tashabbuslari bilan hokimni yordamchilari, voyaga yoshlar masalasi bo'yicha yordamchilari lavozimi. Voyaga yana mahalla fuqarolar yig'ini raisini, voyaga yetmaganlar masalasi bo'yicha vakili tayinlanyapti. Yangi lavozim joriy etilyapti. Bular bilan birga ishlamasak, bu bitta faqat ichki ishlar organi xodimlari tomonidan hech qanaqa risk ko'rinmaydi. 50-60 yillar bog'chada tarbiya, masalan, maktabgacha ta'limda tarbiya. Bolaga huquqiy ongini ana shu joydan boshlanish kerakdi. To maktabga kelgungacha nimalarni bilish kerak bola? Nima mumkin emasligini, inson qadri, unga tiqtikizish yoki urish mumkin emasligini mana shu bola o'sha maktabgacha kelgungacha o'rganib bo'lish kerak. O'sha boshlang'ich tushunchani o'rganib bo'lish kerak. Ana maktabdan keyin esa maktabdan to bitirgungacha o'zini tarbiyani ichida mana shunda yedirilish kerakki, huquqiy tarbiya yetishmayotganligi bo'lyapti bu yerda. U nima uchun sodir etib? Birinchidan bolani bo'sh vaqti nazorasi qolyapti. Maktabda ham shuni o'qish. Bolani bo'sh vaqti nazorasi qolyapti. Masalan, 24 soat bolani uxlashdan tashqari maktabga nechidan necha keladi? Undan keyingi vaqti nima bo'lyapti? Nima kiryapti? Internetga nima kiryapti? Kim o'rganyapti? O'rtoqlari kim? Mani o'rganish masalasi yo'q. Ta'lim o'zini ta'lim beryapti, tarbiyasini beryapti, lekin undan keyingi jarayonda ota-ona nazoratsiz qoldiryapti. O'shani oqibatida mehr yetishmasligi, huquqiy savodxonligi yetishmasligi, huquqiy tarbiyani susligi, ma'naviy tarbiyani yo'qligini hisobiga ana shunday holatlar kelib chiqyapti-da. Va unda psixologik ongida bo'shliq paydo bo'ladi. Bo'shliq nima bilan to'ldiradi? O'sha har xil seriallar, mayli seriallar qo'y, internetdagi o'yinlar bilan to'layapti, jang o'yinlar bilan. Xo'p, nima bo'ladi endi? Ochiqchasiga bola jangi o'ynab odam o'ldirishi o'yinlar orqali o'rgangandan keyin bola amaliyotga albatta u ongidagi chiqadi. Men to'xtab turmay o'ldirib ko'raychi degan narsa shakllanadi, ongida shakllanadi. Avtomatik ong ostidan chiqib ketadi u. Ong ostidan amaliyotga ko'chadi. Ongiga kirgan narsa albatta amaliyotga ko'chadi. Lekin o'yin o'ynayotgan ona nazorat qilyaptimi? Bolasi qaysi o'yinni o'ynayapti? Baraka topkir, odam o'ldirish o'ynayapti. Hey, o'sha PUBG deydimi? PUBG o'yinida bir-birisini o'ldirish komandalar bo'lib o'ynaydi bolalar, bilasizmi? Bir-bir bilan komanda bo'lib o'ynadi. U yoqda sinfdoshi, bu yoqda sinfdoshi, bu yoqdan kiradi. Hammasi bitta o'yinga kirib turib Sa o'ldir, mana shunaqa. Mana shu o'yinlarni ko'ring bir. U onasiga otish, o'ldirish ko'zini yumib turib o'ldirgandagi amaliyotga chiqmaydi. Kim kafolat beradi? Mana shu PUBG o'yini orqasidan 4 ta holat bo'ldi. O'sha PUBG'da o'sha xuddi siz aytganingizdek ijtimoiy tarmoqda bir-biri bilan nima qilib, guruhga kirib o'ynashib, o'sha yerda ijtimoiy tarmoqda ko'rayotib turma degan so'zlar haqorat qilib, bir-biri bilan o'sha yerda keyin uchrashib, strel kibirib uchrashib, o'sha yerda guruhboy bezorilik jinoyati sodir bo'ldi. O'sha xuddi shuning uchun. Otib turgandan keyin kompyuterda ongosiga tushgandan keyin albatta o'ldiradi. Agar inson 1 soat o'ynay, o'sha filmda xuddi shunday. Uzr, hozir qisqacha reklamamiz. Oilaga taqaladi, oiladagi nazoratlarga kelib taqaladi. Oiladagi otani kechirasiz. Shunday otalar bor, uzr so'rayman. Bilmaganligidan kelib chiqadi hammasi. Oshga borishini unutmaydi. Kechiraz, boshqa joylarga borishini unutmaydi. Choyxona istan chiqmi? Lekin maktabda hattoki nechinchi sinfda o'qiyapti deb bilmaydi, bilmaydi, bilmaydi. Bu nechinchi yoshda deb so'raydi. Kechirasiz. Shuning uchun men sizni 100% fikringizga qo'shaman. Hozir reklamadan ichki ishlar. Yo'q, birlashishim kerak. Farzand o'sha 14 yoshgacha bo'lgan jarayonda biz jonli efirga qaytdik. Mayli, shu fikringizni takrorlang. Chunki bu ko'rsatuvimizdan ko'zlangan maqsad endi bunda. Yechim topishimiz kerak. Davolash yo'lini topish. Chunki bu bolalar yosh. Bir tomondan siz aytgan videolar buzayapti. Ikkinchi tomondan o'zimizni ichimizdan chiqqan ma'naviyat va qadriyatlarimizni dushmanlari buzayapti. Bolajonlar uchinchi tomondan axborot xurujlari. Bularni ertaga bular kam emas ekanda minglab umuman olganda respublika. Bularni kelajak bular chora bo'lish kerak. Buni yechimi bor. Hozir. Ya'ni qarang, bundan 50-60 yil oldingi yoshlar ularda tarbiyasi bilan shug'ullanishga hojat bo'lmagan. Chunki hamma qora mehnat qilgan. Chunki yalpi odamlar kambag'al bo'lgan.
Xo'p, mana bugun boyba davlatimiz. Nima qilish kerak? Bolalarda oilada tindirmasdan mehnat qilishga o'rgatishimiz kerak. Ha, uni masalan nazorat, nazorat til o'rgansin. Boshqa yo'li yo'q. Ha. Hayotiy ehtiyojiga aylanadi. Uylarda ham mehnat tashkil qilish kerak-da. Potrebitel bo'lgan. Hozir shuni ham aytib o'tamiz. Marhamat, endi Jizzax viloyatidan mana bu studiyamizda bo'layotgan bahsu munozaralarga bular ham endi ulanishib o'zini fikrini bildirsa, mana ko'ryapsizlar. Juda vaziyat, muammolar bor. Bularni yechimi to'g'risida qani jizzaxliklarning fikri nimadan iborat? Faqat hisobot uchun emas, marhamat. Assalomu alaykum studiya, assalomu alaykum Quddus aka. Mana hozir meni qo'limga viloyat ichki ishlar boshqarmasi, huquqbuzarliklar profilaktikasi boshqarmasi taqdim etgan ma'lumotlarga ko'z yugurtira turib bir jihatga amin bo'ldim. Qaysiki, bugun biz nazarimizda bolaning begonasi bo'lmaydi yoki bir bolaga 7 mahalla ota-ona degan xalqona maqollarning zamiridagi jamoatchilik nazoratining ahamiyatini biroz unutib qo'ygandekmiz nazarimizda. Chunki e'tibor bering, Jizzax viloyatida umumiy jinoyatlar soni 2020 yilga nisbatan 2021 yilda kamaygan bo'lishi mumkin. Lekin voyaga yetmaganlar tomonidan sodir etilgan jinoyatlar soni o'tgan yili 20 ta sodir etilgan bo'lsa 11 oy davomida. Bu yilda 25 ta sodir etilyapti. Mana shu borada aytingchi avvalo sayyora boyutlarda qanday jinoyat turlari qaysi hududlar kesimida oshyapti va o'sha hududlarda jinoyatchilik holatining kamayishi bo'yicha qanday chora-tadbirlar ko'rilyapti? Marhamat. Mana hozir studiyadagilarni tinglab juda ham dolzarb mavzu, ya'ni voyaga yetmaganlar yo'nalishi bo'yicha mavzuda juda ham chiroyli suhbat ketyapti. Albatta, voyaga yetmaganlar bu bizning ertangi kunimiz, kelajagimiz, ishonchimiz bo'lgan voyaga yetmaganlar mavzusi, dolzarb mavzu. Yilning yakunida emas, har oyda mana shunday muhokama bo'lib tursa, maqsadga muvofiq bo'lardi. Voyaga yetmaganlar tomonidan sodir etilgan jinoyatlarga tahliliga e'tibor beradigan bo'lsak, viloyatimizdagi sodir etilgan jinoyatlar nomusga tegish jinoyati bittaga Baxmal tumanida, o'g'irlik jinoyati 14 ta, Jizzax shahrida 4 ta, Zomunda 3 ta, Zafarobod, Axav va Forish tumanlarida 2 ta, Sharof Rashidov, Arnosoy va Paxtakor tumanlarida 1 tadan. Talonchilik jinoyati esa Jizzax shahrida 1 ta. Bezorilik jinoyati Jizzax shahri va G'allorol tumanlarida 1 tadan sodir etilgan. Albatta, bu sodir etilgan jinoyatda ishtirok etgan hamda sodir etgan voyaga yetmaganlarning jinoyat sodir etish sabablari o'rganilganda oilaviy, albatta bu oilaviy muhitga borib taqaladi. Ota-onasi turli xil maqsadlarda uzoq muddatga ketgan yoki noqobil oilada tarbiya topayotgan yoki bo'lmasa o'sha biz har doimga aytadigan jamoatchilikning e'tiborsizligi oqibatida sodir etilganligi yaqqol ko'rindi. Bu bo'yicha o'sha o'tkazilgan qandaydir o'sha profilaktika inspektorlari, inspektor psixologlar tomonidan bir reyd tadbirlarining natijalariga bir to'xtalsangiz yaxshi bo'lardi. Yaqin-yaqingacha biz har bir viloyatimizdagi hamma hududlarimizda bittadan voyaga yetmagan inspektorlar xizmat olib borardi. Muhtaram prezidentimizning maxsus qarorlariga asosan esa bugungi kunda yana qo'shimcha shtat birliklari berdi. Bu o'z navbatida jinoyatchilikning kamayishiga albatta erishiladi. Yaqinda voyaga yetmagan masalalar bo'yicha profilaktika inspektori viloyatimizda 46 ta shtat birligi berilib, bu har bir maktabda alohida voyaga yetmaganlar masalalar bo'yicha inspektorlarning xizmat xonalari joriy etildi. Bu voyaga yetmaganlar masalalar bo'yicha inspektorlar o'sha maktabning rahbarlari bilan, maktabdagi o'quvchilar bilan, o'sha davomat tadbirida aniqlangan muntazam dars mashg'ulotlariga qatnashmayotgan o'quvchilarning sabablarini o'rganishga ham bitta imkon yaratildi albatta. Suhbatingizni bo'laman, yana bitta savol kelib qoldi shu joyiga. Qarang, e'tiborli tadbirli jihat jinoyatlarning sodir etilgan vaqti aksariyat hollarda 10 ta holatda ertalabki 7 dan kunduzgi soat 13 gacha vaqtda sodir etilyapti. Bu maktab o'quvchilarining o'sha maktabda dars o'tish kerak bo'lgan paytida sodir etilyapti. Demak, o'sha nazorat tadbirlari sizningcha qanday o'zini bir natijasini beryapti? Yuqorida aytib o'tganimdek, har bir hududda bor yo'g'i bittagina inspektor faoliyat olib borgan. Bugungi kunda inspektor shtatlari, inspektor psixolog shtatlari ko'paytirilib, mana
kelgusi yilda albatta buni natijasi ijobiy tomonga o'zgaradi. Hozirgi kunda davomat tadbirida mana shu voyaga yetmagan masalalar bo'yicha inspektorlarimiz davomat tadbirida davomat tadbiri, tig' tadbiri, bundan tashqari tungi reyd tadbirlari o'tkazilib, bir qancha ijobiy ishlar amalga oshdi. Rahmat. Suhbatimiz baribir gap aylanib sodir etilgan jinoyatlarning soniga borib taqalaveradi, raqamlar o'jar bo'ladi. Mana shu sodir etilgan jinoyatlarda ishtirok etganlarning 7 nafari maktab o'quvchilari Jizzax shahridan. Jizzax shahridagi o'sha sodir etilgan jinoyatlarni kimlar sodir etyapti? Qanday bolalar sodir etyapti? Ularning ota-onasi bilan, maktabi bilan borib uchrashildimi va qanday natijalarga erishilyapti? Marhamat. Albatta, siz aytib o'tgan 7 nafar jinoyat sodir etgan voyaga yetmaganlarning 6 nafar o'g'il bolalarni tashkil etib, 1 nafarini qiz bola tashkil etgan hisoblanadi. Sodir etgan jinoyatni tahlil etish jarayonida ushbu voyaga yetmaganlarni asosan jinoyatga sababchi bo'ladigan uydagi muhit hisoblanyapti. Ya'niki, o'sha inspektor psixolog, profilaktik inspektorlar yoki bo'lsa hamkor tashkilotlar bilan birgalikda jinoyat sodir etgan voyaga yetmaganlar bilan suhbatlashilganda, ularning istiqomat qiluvchi xonadonlariga borib, ichga kirib, manzil ravishda o'rganganimizda har doimga aytganimizdek, kamchilik, ya'niki, oiladagi muhit yoki bo'lmasa, nima deydi, qarovsizlik, nazoratsizlik keltirib chiqarmoqda. Shu ma'noda biz suhbatimiz oxirida teletomoshabinlarimiz orqali jamoatchilikka yana o'sha bolaning begonasi bo'lmaydi degan maqolni yana bir bor eslatib o'tishni joiz deb bildik. Chunki joylarda yoshlar bilan, maktab o'quvchilari bilan, ularning muammolari bilan kerak bo'lsa, o'sha muammolarni hal etish bilan birga ishlamas ekanmiz, jinoyatchilik ko'paysa ko'payaveradi, kamaymaydi. Studiya hozircha bizda shu edi. Katta rahmat, katta rahmat. Juda ham yaxshi bir ma'lumotlar berildi. To'g'ri ma'lumot deylik, yaxshi deb bo'lmaydi. Demak, bu muammo bor, buni yechimi to'g'risida bosh qotirishimiz kerak. Farzand mana voy o'sha jinoyat sodir qilsa qamalyapti, javobgar qilinyapti. Lekin ota-onachi, nima uchun o'sha farzand o'sha maktab tugatgungacha ota-ona javob bermayapti? Konstitutsiyada nazoratsiz qoldirilyapti. Yo'q. Tarbiyasi uchun ota-ona javob berish kerak. Bekorga davlat, jamiyat, inson tamoyilidan deyaptilar. Inson, jamiyat, davlat tamoyiliga o'zgarishimiz kerak. Buni qonunchiligimizga mustahkamlashimiz kerak deb prezident bekorga aytmadilar. Demak, insonni jinoyatni nimasi ko'rib chiqib, tergov tomonidan sudga berilgandan keyin sud hammasini qamamaydi. Bu yerda voyaga yetmagan shaxsga nisbatan bu joyda ma'naviy javob berish kerak ota-ona. Jamiyatga qanaqa bolani olib chiqyapti? Har bitta holatda, opajon, har bitta holatda voyaga yetmagan ota-onasiga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeksi 47-chi moddasi bilan jarima jazosi qo'llaniladi. Huquqbuzarlar profilaktikasi to'g'risida qonunga asosan 47-chi modda bilan to'ldirilgan ma'muriy bayonnoma to'ldirilgan ota-ona profilaktik hisobga olinadi. Bu 1 yilgacha ota-ona profilaktik hisobda turadi ichki ishlar organ tomonidan. Bu bo'yicha hech qanaqa muammo yo'q. Bu bo'yicha qonunda belgilab berilgan, hukumat tomonidan belgilab berilgan. Lekin oddiy narsa, siz masalan bir kun o'sha vaqtingizni ajratingda maktabga borib bir o'rganib ko'ring. Bironta bolani cho'ntagidan biron narsa toping, ota-onasini chaqiring qani keladimi-ekan, ota-ona kelmaydi. Lekin ichki ishlar organi xodimi borib, yonidan cho'ntagidan pichoq yoki bir narsa topsin, sirozi telefon, alo, alo, yetib keladi hammasi. O'qituvchi topsin, o'qituvchiga ham kelmaydi hattoki. Faqat masalan oddiy ota-onalar yig'ilishini ko'raylik. Ota-onalar yig'ilishi u eski tarixda qolib ketgan u. Onalar yig'ilishi bor hozir. Maktabga boraysa hech qaysi hech kim boradi. O'zimiz ham borolmaymiz. Faqat onalar yig'ilishi. Bitta yana bitta obyekt. Onalarning dardi o'qituvchi borgandan keyin yoshirish kerak emas bu. Faqat o'sha yig'di. Ayrim onalar kimnidir tug'ilgan kuni kelyapti, qanaqadir bayram kelyapti. O'shanga pul yig'ish faqat. Ota-onalar ham boradi sirozi. Agar ustoz o'sha farzandini ushlasangiz, yonidan narsa chiqsa birinchi o'rinda aytadi, iltimos adasiga aytmang deydi. Mana kuni kecha mana o'sha xodimlar bilan birga Toshkent shahar ishlar bosh boshqarmasining rahbarini topshirganiga asosan Toshkent shahrida davomat tadbir o'tkazildi. Doim o'tkaziladi. Televideniya bilan qildik. Yaqinda ommaviy axborot vositalarida ko'rsatamiz. Eng nufuzli maktablarimizdan bittasiga borib, hech kimga aytmasdan, hattoki xodimlarga ham hech kimga xabar bermasdan xodimlarni yig'ib o'sha maktabni oldiga borib, keyin mana mana shu maktab deb kirgizdik. Kirgizganimizda endi ko'ramiz. Eng haqiqatdan shahardagi eng ko'zga ko'ringan nufuzli maktablar. Endi eng boylarni bolalari o'qiladigandek. Xuddi shunaqa 78% chiqyapti. A? 78% nimasi davomati chiqyapti. Endi o'quvchini turg'izyapmiz, o'quvchini tekshiryapmiz. Yonidan pul chiqyapti, avtomobil pulti. 18 yoshga to'lmagan, 16 yoshga to'lgan bola. Qayerdan olib chiqyapmiz? Ko'chaga chiqamiz. Qani mashinani desam, mashinani vaditalimni tashlab ketgan, haydovchimni tashlab ketgan deyapti. Kamerani ko'tarib ko'rsatib beramiz, bolani o'zi haydab kelyapti. 18 yoshga to'lmagan, haydovchilik guvohnomasi yo'q, bola haydab kelyapti.
Onası çakırıyamız, onası kili yaptı, orkasından kili yaptı. Mali bunu hedef kiledik. Mali ilk kimisi. İyi kıymet maşinlerden bir tanesinden boş karıp kili yaptı. Sumkasını, bagajını tekşireyemiz, yukukhanasını tekşireyemiz. Yukukhanası sumkası durdu. Daftar, kitapları durdu. Lekin vaholanki böyle derste oturdu. Ustoz ham soramaydı şundan. Soramaydı hem de. Ustoz ham ne maksın yani. Eng onada eng oxirgi rusumdagi telefon. Telefonni olib tekshiramiz, mana o'zimiz xodimlar tekshiramiz. Telefon to'la pornografik ma'lumot, videolar. To'la videolar bo'ladi. Jangari pornografik videorolik. Nima akt tuzib, dalolatnoma asosida oldik, ekspertizaga berdik. Bolaga nisbatan materiya qildik. Nimani mashinani ekspert nimaga jarima maydonchasiga joylashtirdik. Endi hozir telefon tingani yo'q. Bosim. Bosim hamma yerdan qo'yib, qo'yib, telefonni qaytarib ber. Bu qanaqa qaytarib beramiz? Bizlar akt qilib olib ekspertizaga berganmiz. Qonun bor. Shunda nima bo'ladi jamiyat? Qonun holda hamma bir xil. Xuddi shu. O'sha yerda Jamila opa bir sekund. O'sha yerda mana adasi viloyatda komandirovka degan iltimos. Nechta odam chiqqan bo'lsa, qancha odam yuqori lavozimda ishlaydigan xodimlar chiqqan bo'lsa ham hammasi otasi bilmasin. Otasi bilsa, buni kislorodini yopib qo'yadi dedi. Buni otasidan foydalanish uchun, uni yonida otasiga yaxshi ko'rinish uchun cho'ntagiga pul tiqadiganlar bor. Uzun mashinasini berib qo'yganlar bor ekan. Ular ertaga ularni cheklab qo'yadi deb qilyapti. Lekin bitta bolani boshini yedida endi. Aslida bunday aslida xuddi shunaqa. Chi uni kelajagi nima bo'ladi endi? U qanaqa oila bo'ladi? Bitta savol. Uchta ma to'g'ri. Mana aytaylik, biron bir militsiya xodimi kimgadir bosim o'tkizsa, u darrov ijtimoiy tarmoqlarda shu jar solib, mana qaranglar, mana bu odam menga bunday deyapti. U haq nohaqlikdan qat'iy nazar. Mana siz aytyapsiz hozir. Mana shu bolalarni biz tartibga olmoqchimiz, bizga bosim bo'lyapti deb. Nega ijtimoiy tarmoqlarda sizlar ham aytmaysizlar? Ey baraka topkir. Mana palonchi palonchi bizga haliginday bosim o'tkazyapti. Aytib tashlash kerak. Masalan, men o'qituvchi sifatida bironta talabamni ota-onasi bo'ladimi yoki boshqa bir baquvvat qarindoshi bo'ladimi? Mana shu talabamga bahoni bundayroq qo'yib ber deydigan gap qilsa, birinchi galda o'shani men jar solib aytaman. Chunki men boladan bilim talab qilaman. Mani meni o'qitgan 40 yil oldin o'qitgan ustozim turibdilar. Shu ustozning hurmati shundoq bo'lardi, agar ikki qo'ysa, demak men shunga loyiq ekanman deb o'qiydigan psixologiya bor bizlarda. Siz bilan biz shunaqa edik, hozir unaqa emas. Hozir agar ustoz o'quvchini bir og'iz gapirsin yoki urushsin, yoki narsasini tortib olsin, siraz o'sha sayotga chiqmoq tarmoq. Demak, muhitda o'zimizni davrimizdagi, lekin o'sha ota-ona o'qituvchining ustidan murojaat qilayotgan ota-ona ham xuddi oldin sizga o'xshab, bizga o'xshab o'qigan. Ustozi ursa, ota-onasiga kelib aytmagan. Ustozi tanbih bersa, yana qaytadan shug'ullangan, o'zini ustida o'qigan. Hozir bir og'iz gapiring, bolaga, maktab o'quvchisiga gapiring. Doim yig'ilishlarda borib gapiramiz ota-onalarga. Baraka topkir, siz ham kecha bugun dunyoga kelmadingiz-ku? Qanchadir vaqt o'tgansiz, 40-50 yil vaqt o'tdi. Shunaqa maktablarda o'qigansiz-ku siz ham? Aytiladi buni. Shu demak, o'zimizda tajribamizni bugun hayotga baribir joriy qilishimiz kerak ekanda. Bitta narsa, yana proteksiya, yana tanish bilish. Yana qarindosh urug'chilik. Yana qanaqa so'raydi sizga bosim o'rnatilyapti. Korrupsiya. O'tkazib yotgan bo'lsa, otasini chaqirish mumkin. Xuddi aka, agar o'qituvchilarni yomonlashamas, bironta kasbni kechirasiz. Kechirasiz. Kasbni yomonlashamasda o'qituvchilarda shunaqa narsa borda endi. O'zimiz ham o'qituvchi bo'lganmiz oldin. O'qituvchilarda farzandni ota-onasini o'sha nimalarim borki, prikollarim bor. Ota-onasini surishtirgandan keyin siz ichki ishlar organi xodimi kelib tekshirgandan keyin, yoniga tekshirgandan keyin birinchi ota-onasini chaqiradi ki ichki ishlar so'rayapti, bolangni qamaydi, uchotga oladi, jarima qiladi deb uni ko'taradi. Ota-ona kelyapti. Bugun kecha o'sha keyingi maktabga borib domod o'tkazayotganimizda ota-ona kelyapti. Mayli dedi. O'zimni o'g'limni jarima qiling, mayli. O'sha o'zimni ham jarima qiling, lekin o'qituvchiga gap tegmasin dedi. Ko'ryapsizmi? Uji o'qituvchi uni ota-onani ko'taradi. Boring, hal qilib bering, hal qilib bering deb ko'taradi. Bu ochiq narsa bu ham. Endi mana oshkoralik deyapmiz-ku, mana bayram tabrigida ham aytildi, jamiyat tashabbuskor bo'lish kerak dedi. Men Moskvada ko'p ko'rsatuvlarda ko'rdim. Aktual haligi eng dolzarb mavzuda shu Zolotiye Malchiki der ekan, haligi shunaqalarni bolalarni, boyvachchalarni 15 kunlab ko'cha supurtirishga qo'ydi va shuni ko'rsatdi. Shunga erishdi. Bir qiz bor ekan, bir bola bor ekan. Bunaqalarni yonida yurgandan keyin bolalar qanaqa adolatga ishonadi? İyi, mana keyin Amerika'da eng katta senator bo'ladi. Kim bo'lishdan qat'iy nazar, bolasiga noqonuniy yordam berishga sal harakat qilsa, ishdan ketar ekan. Jazolanadi. Jazolanar ekan. Jazolanadi. Kim bo'lishdan qat'iy nazar, jazolanar ekan. Mana nima ular kosmosda uchyapti. Biz esa bu yerda haligi qirpichoq bo'lib, mehnat muhojirlari bo'lib, u yerda men har ko'rganda dilim ezilib ketadi.
Bitirerek ballarımız ona kanaka şaraitte yaşayıptı. Sebabı, yine o şekilde. Ula ballarlar ki vaktide okuttu, doğru terbiye verdi, Elon Musk'la çıktı. Doğru mu? Aynen. Biz şimdi fakat ben hiç çerçeğim ben. Aynen. Özbek'de hayat mamut masalası, bu toy. Toy, marası. Marası. Bazı. Yığış, bazı. Yaşrak utup ogen bu seyem. Oş. Üstüge somsa. Keçiresin. Abra o kaygırma yaptık. Aslı unaka kımaslık gerek. Kudanı bilmedim şimdi ben dindaramaz mı? Bu yok atış bulduk o. Yani adlı adam çakırılmaydı. Şahana dasturkan. Fakat musika koyup birisi. Ya götürgenlerin işi yem yok ki muhalemle ötkeni bu da. Sekin sekin buladı bu zaten. Ya ya endiçi. Amerika bana, 200 yıllık devlette bu zaten. Ya ya ya. Yo yo yo. Eğer bu şey. Eğer vayi gelince korku alış için. Ya ya ya. Bir var hafı kavga. Kariyen 2 yılda yükseldi. Tarakiyat için. Kariyen 2 yılda yükseldi. Kariye 30 yılda kum tepalarının oranında zamanavi büyük devlet barpo etti. Kariye'si de 30 yılda ne demek? Fakat okudu, mihnat kıldı. Daraktı puslalarını yem yegemiz dedi. Gürüç yok dedi. İstaliklerdi. Ormanlığa bağırıp puzu arınma. Bana o şimdi lazım bir istedik. Bu şimdi kursatken bütün cemiyet hayatını. Fakat okuş ve mihnat. Azar biz hazır bunya farzantki itibar vermesek. Uşa Ali Khan Tora sağını iti uğraytken. Eğer halkımız aşka borgançalık haligi uyuşturup ilimge yapırılganda bize dünyada milletli, kudretli millet bulur idik. Bu narsa şimdi bilmedim peşanamızga basılgan tamga bu kaladı mı? Hazır bu seyem keçmez, vazgeç gireyim buna. Artıkça. Bize israfgarçılık kıladigen derecede yemez mi? Çetelliklerim hem kulüpeti yaptı. Dersin taziyaga abarudum bu dedi. Şahane tuy mu dedi, ne memunca narsa dedi. O kayguruş gerek ku dedi. Kayguruş gerek ku dedi, sıla galatiyken sıla dedi. Ki sıla dedi, alı bize den, şimdi mayla, ulan özümüzü paska vurmayın, şimdi bize cüderi başlanıp etken dedi. De. Bu hazır okuş gerek dedi, o ziyan millettaşımız ki gel. Hmm. Okuş gerek indi Kudüs'e ki dedi, dünya başkaca fikirle yaptı. Haydi borsak şu. İrtege güya ki ahir zamandayı, ula da şuna kadar erken yebiçerken sile, abadi yaşayman deyip uçeske kurarken sile, lakin dünya rakamlaşıp gitti dedi. Ben şimdi kub yapırganım için, ben için ballarınızı oylamayı sile mi dedi? Zikten de bu. Ballarınızı oylamayı sile mi dedi sile dedi. Kanaka adam sile dedi. Berekallah. İlimsizlikten, marifatsizlikten. Bu bor gap da gitti. Özümüzde millettaşımız, lakin çetelde tuğulgen şu kaytıp gip yığılap gitti. Okutmayı sile mi dedi. Hazır bugün şu yaşlığım isim geçti Kudüs Ake. Uzumuzda 12-13 yaşlığımızda mektep 2 kilometre. Piyada? Piyada bağırıp gelerdik. İkide mahallenin bolları harkını uğraşardı. Yaşlığım isim geçti. Yaşlığım söz vereyim. Lekin o şey okutucularımızın katkı kolluğu, ailedeki katkı kolluğu tüfeğiyle şu bir taraf bugün de. Hazır kim pedagog bu işlerim? Şunaka bollarına düş geldim hayatımda. Ailesiye bağırıp işledim, ona seyredim, yapılamayayım ben bu balanı. Amakiler getirdim, otası vafat kıyım. Amakilerim bir iki dakika bir adı. O balaya psikolojik tasar kılıp söz bilen. Hazır cüda namlalı insan bugün her zaman da telefon kutturadı. Demek ana şunda ballar bilen individual koprak, psikologlar, içki işler kadın, okutucular katı işleşimiz gerek. Ve okutucuların mevkiini sal yukarı kotarışımız gerek. Şimdi ben yine bitti açık, bor hakikat. Mani ko'p chet eldan misol keltirgan uchun tanqid qiladi, o'zimizni gapiring deb, to'g'ri. Koreys uchun, Xitoy uchun, nemis uchun, fransuz uchun, amerikalik uchun bola tarbiyasi va uni kelajagini ta'minlash hayot mamot masalasi hisoblanadi. Sarmoyasi baland, ota-ona tomonidan sarmoyasi baland. Chunki 1 dollar tiksa ertaga u bizni qizg'onadi, bolasini tarbiyasiga, ta'limiga qizg'onadi ota-ona. Yaponiyada maktabda bolalar o boş ise yok. Uzu tozalaydı. Uzu tozalaydı. Atrafı da yok. Hazır mecburi mihnat, keçirasıyla. Biz ana adli urf adetlerimizi giyem. Bunu ciddi, yakında darak ektik biz. Derizeden karap durup da mahalle çıkışı urnige. Yardan birişi urnige. Keçirasız. Mihnat, mihnat ve yana mihnat. Merhamet. İyi maktabda okutucularına ders veriş. Metodikası var, derske kızıktırış, tamam. Motivasyasını aşırış gerek. Bu, o şunda koçu ek etmedi o. Şu, uzur kızım. Merhamet, merhamet.
Assalamualaikum. Men Milliy universiteti jurnalistika fakulteti birinchi bosqich talabasi Turg'un Po'latov va Mohira bo'laman. Avvalo yoshlarni, ularni orasida bo'lgan yoshlar biladi ichidagi muammosini. Va yana yuqorida aytib o'tildi, korrupsiya. Korrupsiya o'zi nima? Korrupsiya ko'rni ko'radigan qiluvchi ko'radigan qiluvchi jirganch vosita va bugungi kunda ham eski tizimdan hali ham korrupsiyadan foydalanib kelinayotgani va shu orada savol tug'iladiki, yoshlarimiz, ya'ni voyaga yetmagan yoshlarimiz orasida nima uchun jinoyatlar ko'paymoqda va bu jamiyatga salbiy ta'sir ko'rsatib kelmoqda hali ham. Yoshlarimizni o'zi qiziqtirgan sohaga yo'naltirishimiz qay darajada hozirgi kunda? To'g'ri. Qay darajada biz yoshlarimizni to'g'ri yo'lga, ya'ni o'zi qiziqqan sohaga yo'naltiryapmiz hozirgi kunda? Agarda biz yoshlarimizni, ya'ni bizni o'zimiz qiziqqan yo'nalishga yo'naltiradigan bo'lsak, albatta ijobiy professional tajriba olamiz. Va bu yoshlarni kitob o'qishga albatta o'sha qiziqqan sohasida ketgandan keyin har xil to'siqlarga uchraydi va yetuk malakali mutaxassis bo'lib yetishib chiqadi. Agar biz korrupsiya eski tuzumdan foydalanadigan bo'lsak, saviyasi past mutaxassislarimiz ko'payib ketyapti oramizda. Ko'payib ketadi ham agar shunday davom etadigan bo'lsa. Biz, ya'ni men aytgan bo'lardim, yoshlarning orasida turib shuni aytgan bo'lar edimki, biz ko'proq yoshlarimizni o'zi qiziqqan yo'nalishga yo'naltiraylik. Shunda mustaqil. Misol uchun ko'p to'siqlar bo'ladi, ya'ni qizlarimiz orasida. Oldiga yo'q, sen bu ishni qilmaysan, senga o'qituvchilik yaxshi yoki shifokorlik yaxshi degan fikrlar ko'p bo'ladi. Juda to'g'ri. Lekin u qiz to'g'ri o'qituvchi bo'ladi, shifokor bo'ladi, lekin yuragidan u faoliyatiga yuragidan kirishmaydi, ishga kirishmaydi. Ofarin. Agar biz shu muammoni yechadigan bo'lsak, albatta yoshlarimiz orasida bo'layotgan muammolarga ijobiy ta'sir ko'rsata olamiz. Bugun o'qib qoldimda jamiyatga to'g'ri yo'naltirish berish kerak. Birinchi navbatda o'zi sevmagan, kechiradi, bitta oddiy misol. U vrachlikni xohlamaydi, xirurgni xohlamaydi. Otasi majbur qiladi. Albatta u skalpni olgandan keyin titrib puli nima bo'ladi. O'sha uchun juda to'g'ri, o'zi sevgan kasb, o'zi xohlagan kasb va qo'lidan kelgan kasb. Yana kasbni ham katta kichigi yo'q aslida. Albatta. Boya aytdingizku, bugun ham o'qib odam uyalib ketasanda. Bir mayli viloyatni ham aytmay, hozir tekshirishyapti ekan, xat yubordi. Hamma maktablarda mayli endi prokuratura bir viloyatni o'rinbosarlari ishtirokida internetda chiqib ketdi-da. Da-da. Yig'ilish o'tkazildi desin, bayonnoma tuzib kelsin. Mana o'sha haligi suitsid, voyaga yetmaganlar o'rtasida jinoyat, nahot bu jiddiy masalani ko'zbo'yamachilik bilan bayonnomani hammasi tuzgan bilan hal bo'lsa-da, ko'rdingizmi mana ma'naviyatsizlik millatni shunaqa inqirozga olib boradiki, birovlar yozibdi, yana ma'naviyatmi? Ko'rsatib bersin, qaysi ma'naviyatsiz endi ma'naviyati yuksak bo'lmagan millat farovonlikka erishdimi? Yo'q, to'g'ri. Biror tarixda keltiring, bilimsiz. Singapur erishdimi? Koreya erishdimi? Yaponiya erishdimi? Faqat ma'naviy qudrat bilan, ma'rifat qudrati bilan erishdi. Agar qarang, men hali bejiz Yaponiya. Bitta gapni fikrimni tomoshabinlarga aytib olay. Da, da. 1 million odam bittasi ish so'rayapti bir mamlakat. Birlashgan Arab Amirlik. Lekin sharti bor. Ingliz tilini bilish kerak. Bekorga behbud. Yo, ayta, ingliz tilini bilish kerak va qo'lida bitta hunari bo'lish kerak. Ingliz tilini nech foiz bola hozir, mana qancha yillar o'tayapti, ingliz tilini bilgan bola ota-onalarga iltimos qilamiz. Ertaga u bizadan yordam kutib o'tirmaydi. O'zi 10 ta universitetga kirib ketadi. Hozir yig'ishtirishimiz kerakda, ortiqcha qara, butun pulni bolalarga tiqsak, ertaga u yoqqa ketganimizda tinch yotamiz. Bu masa bechara bolalarni nimani girdobiga tashlab ketamiz? Ertaga nima deb javob beramiz? Pichoqbozlikdan nima kutadi? Qamoq kutadi, boshqa nima kutadi? Tadbirkorlikda qancha sarmoya kiritmoqchi bo'lsangiz, u tavakkalchilik bilan kiritasiz tadbirkorlikka. Lekin farzandni kelajagi uchun qancha sarmoya kiritsangiz, o'sha sarmoya sizga qaytadi. Millatga qaytadi u. Bu millatga tikilgan sarmoya. O'sha jamiyat ichida yashayapmiz-ku, jamiyatga qaytadi o'sha narsa. Ha, marhamat, marhamat, marhamat. Reklama vaqti bo'lib qoldi.
Xo'p, biz jonli efirga qaytdik. Hozir kimdir yozib yuboribdi. Boshni og'ritib nima qilasizlar deb. Ana shunday kimsalar uchun 100 minglab bolalarimiz mehnat muhojirligida, yer to'lalarda o'sha paytda bilim bera olmaganimiz uchun chorak asr o'qituvchilarni xo'rlaganimiz uchun paxta deb kosamiz oqarmagani uchun va bu odam aslida aytish kerakki, rahmat. Endi mana bolalarga bilim beraylik. Bo'ldi, yedik, ichdik, rosa to'ylar qildik, ming kishilab qildik, lekin hech nimaga erishmadik. Endi bolalarimiz bizdan keyin mehnat muhojiri bo'lmasin, yaxshi o'qisin, tilini bilsin. İkinci jahon urushi qachon bo'lganligiga savol bersa bilolmayapti. Shu tarix o'qituvchilardan hamma oyliklarni qaytarib olish kerak. To'g'rimi yoki noto'g'rimi? To'g'ri. Biz bu tarbiyaga qattiq qo'l bo'lmasak, ertaga bizani avlodimiz nima bo'ladi degan savol hammamizni o'ylantirish kerak. Ko'rdingiz mana shunaqa odamda qo'yinglar, boshda og'ritmanglar, menga nima kerak? O'tiraver bo'lmasa nima kerak deb. Ularni qiynaganimizda edi. O'qi deb, mehnat qil. Sizni urib o'qitishgan. Ha, o'shanda ular bugun qiynalmas edi. O'qituvchi urardi. Bu endi qaysi ma'noda yengil qilib urardi, lekin biz qorong'i tushguncha uyga boramasdik nimaga? Ota-onamiz eshitib qolsa, besh battar qilardi. Ana shunday edi. Shuna qo'rqardik, hurmat qilardik o'qituvchini. Biz hurmat qilardik. Qo'rqish hurmatdan boshlanadi. Bunda masalan, eng rivojlangan davlatlarda farzand ta'lim tarbiyasi uchun sarmoyani 60% dan yuqori deb aytildi-da. Ha, bizda esa 17% berilyapti. Kelajak nima bo'ladi? Ota-ona to'yiga sarflayapti, zo'r mashina, zo'r baland uyga sarflayapti, lekin uni ta'lim tarbiyasi uchun sarflamayapti. Ta'limiga sarflasin. Behbudi bejizga 2 emas, 4 til o'rganing deb yoshlar murojaatda aytmagan, bekorga emas, 100 yil avval aytgan bu narsani. Lekin o'sha nasihatini qilyaptimi bugun ota-onamiz? Yoki uni tarbiyasida o'zgarish bo'ladi, onaga bo'ysunmayaptimi bola? Marhamat qilib kurslar ochildi. Psixologlarimiz rosa ochilyapti. Ko'p. Ana shunga olib borsin bolasini, o'zi tarbiya qila olmaydi. Hop, otasi yo'q ekan, tarbiya qila olmaydi. Olib bor bolasini jamiyatga sog'lom fikrlaydigan, bilimli, aqlli, dono, o'zidan kuchli bo'lish uchun, kuchli, bilimli bo'lish uchun ota-ona ta'lim tarbiyasiga o'sha mablag'ini sarflamasa, sarmoya kiritmasa, natija nima bo'ladi? Qamoq bo'lyapti natija. Nima bo'lyapti? Mana voyaga yetmagan sonini oshib boryotgani bizni yuragimizni og'ritadi. Bolalarimizdan cho'chiymiz. Ey, bolam sodir qilmasmikin degan tahlikaga tushyapmiz. Hozir statistikani eshitdi. Yiliga shuncha osh. Bu yerda biz hamma hamkorlikda ishlab turib, ota-onani majburan o'sha bolani ta'lim tarbiyasiga jiddiy e'tibor qaratish tizimini ishlashimiz kerak. Ana shunda ijtimoiy ma'naviy muhit sog'lomlashadi. Yana yoshlarni o'z ixtiyori bilan yo'nalishga yo'naltirish kerak. O'sha boshlang'isdan yo'naltirish kerak. Boshlang'isdan nimani xohlaydi bola? Bola boshidan ma'lum deyilgan. U nimani o'ynayapti? O'ynayotganiga qarab turib, kasbiy yil kelib chiqadi. Nimaga psixologlar orqali bilmayapti shu narsani? Nimaga bolani o'sha orqali yo'naltirmayapti? Boshqaga yo'naltiryapti. Qizimiz aytgandek, xohlamasdan kasb tanlayapti. Nechanchi sinfda o'qiydi farzandi, nabirasi bilmaydiganlar juda ko'p. Bor. Mana oqibati nima bo'lyapti? Oqibati. Oqibati Amerika osmonda yuribdi, biz bu yoqda. O'shada. Mana bugungi kunda biz mana rivojlangan 30 yil bo'ldi, mustaqil oshganimizga. 30 yildan oshdi. Biz g'oyalar haqida bahslashimiz kerak. Bugun manaqa g'oya qilishimiz kerak. Bugun mandaq ixtirolar qilishimiz kerak. Mana ixtiroyimiz dunyoga olib chiqishimiz kerak. Dunyoga qanday olib chiqamiz? Amerikaga biz nimani olib chiqamiz degan masalani bahslashimiz kerak edi. Bu masalalar oilaviy ijtimoiy ma'naviy muhitini sog'lomlashtirib bo'lish kerak edi 30 yil ichida. Lekin afsus kech qoldik. Lekin mana shunda kech qolding deb o'tirishga ham haqqimiz yo'q. Yo'q, o'zgarish kerak. Haddini bildirib qo'yishimiz kerak ayrim odamlar. Kecha yozishibdi. Mana behayo bu endi bir rejissyormi kim olgan nima deydi yotoqxonada bo'ladigan men Rossiya kinolarini ataylab ko'rdim. Keyin birortasida yo'q. Amerika'da ham yo'q. Endi uyat narsani olib qo'ygan. Keyin yozibdi, sizlar qayerga qarayapsizlar? Ko'rsatuv nima bo'ldi? Madaniyat vazirligi. Mana tarbiya o'zimiz pishirgan oshni endi o'zimiz yeymiz. Ertaga bundan 5 battarini qiladi Shuhrat. Hali qizlar-ku
Sökünüp çıkıyaptı. Ertege yelkezge mini oladı. Çünkü haddini bildirip koyuşumuz kerek. Ha, bize tarbiyada katlık kol bulmasak bulmaydı dostum. Şu yaşlarımızdan gapirish. Marhamat. Yashnobodda mana ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi voyaga yetmaganlar masalalari bo'yicha inspektor psixolog leytenant Rasulovman. Bilamizki yurtboshimiz ta'kidlab o'tgan farzandlarimiz bo'sh vaqti dushmanimiz ish vaqti. Hozirda farzandlarimiz nima bilan shug'ullanyapti? Voyaga yetmaganlar. Bize Toshkent shahar ichki ishlar organlari bosh boshqarmasi tarafidan har kuni kechqurun tungi vaqtlarda reytlar o'tkazilyapti. Ayniqsa kompyuter xonalarga borib, qani voyaga yetmagan bormi yo'qmi aniqlangan holatlarda esa 188-188-chi modda ma'muriy javobgarlik kodeksining 188.1-2 moddalari bo'yicha javobgarlikka tortamiz. Hozir ta'kidlab o'tyapsiz, ota-onaga qanaqa chora ko'rilyapti? Ma'muriy javobgarlik kodeksining 47-chi moddasi bor. Unga ko'ra biz hozirda endi inspektorlarni profilaktik inspektor emas, o'zimiz voyaga yetmaganlar masalalari bo'yicha inspektorlar o'zi bayonnoma tuzamiz. Aynan necha barobarga? 5 barobar, 10 barobar. Bilib turibmiz ki, bunda ham uni ahvoliga qaraymiz. Moddiy ahvoli ko'tara oladimi, yo'qmi? Uni keyinchalik profilaktik hisobga olamiz. Kim undan tashqari yana ta'kidlab o'tmoqchiman, jinoyat nima sababdan bo'ladi? Jinoyat haqida oldin masalan yurist psixologiyada o'qiganman. Yurist psixologiya bo'yicha jinoyat o'z-o'zidan bo'lmaydi. Uni sabablari bo'ladi. Hech kim jinoyatchi bo'lib tug'ilmaydi, jinoyatchi bo'lib shakllanadi. Masalan, oddiy bitta holatga, masalan, bolaning yoshligi. Shuning uchun bekorga ta'kidlab o'tishmagan. Bolaga 5 yoshgacha podshodek munosabatda bo'linglar, 5 yoshdan 12 yoshgacha quldek munosabatda bo'linglar, 12 yoshdan keyin do'stona munosabatda bo'linglar. Nima sababdan? Ta'lim tarbiyasidagi temir qoidasi. 14 yoshda endi bu ayrim istisnolar bor. Chunki hammaning xarakteri har xil, kimgadir kimdir hozirda bilasiz, hamma bir. Lekin Yaponiyada shunaqa usul bilan Yaponiya hozir dunyoni martabasini cho'qqisida o'tiribdi. Hozirda bizda virtual olam kirib kelgan. Hozir hamma internetdan foydalanadi, internetdan har xil videolar ko'rmoqda. Hozirda 6 sinf o'quvchisidan qiz boladan pornografik videolar ham topilganini o'zim guvohi bo'lib turibmiz. Tekshiruv natijasiga ko'ra, uni albatta profilaktik hisobga olyapmiz, ota-onasini javobgarlikka tortyapmiz bu bo'yicha. Bundan sabab nimada? Bunga sabab nimaga deb o'ylaysizlar? Har xil TikToklarga kiryapti. Ota-ona o'z farzandiga 1 soat bo'lsa ham vaqt ajratmaydi. Nima sababdan? Qiziqishlari bilan umuman e'tiborsiz. Tavba qildim endi. Ota-onaning javobgarligini ekranga olib chiqishimiz kerak. Ota-ona javob berayotganini ko'rsin. Sizlar olib kelinglar, biz ko'rsatamiz. Buyoqdagilar xulosa qiladi. Qolgan ota-ona xulosa qiladi agar ekranga olib chiqsak shu narsani. Misol keltirsak bo'ladimi? Insonni jinoyatchi bo'lishi uchun biogenetik va sotsiogenetik sabablar bo'ladi. Masalan, insonda masalan jinoyatchining farzandi ham olim bo'lib ketishi mumkin, lekin mana shu olimlarning farzandi ham jinoyatchi bo'lishi mumkin. Bu nima sababdan? Unda masalan sotsial atrofdagi muhit, o'rtoqlari, oshnalari. Masalan, ota farzandi o'z bolasi bilan qancha vaqt sarflayapti? Ota masalan, yutuqlarnimi, masalan, kimdir aytaman, insonda tiplar har xil bo'ladi, kimdir maqtovni xohlaydi farzandlar. Endi bilasizmi, Jamil opa, biz avval boshdan farzand degan ilohiy ne'matga boshidan o'ylash kerak-da. Bizaga shu havas va qaynatam yoshi bir joyga bordi, tezroq nevara ko'r, hali u yosh oila tayyor emas. Shu havas endi shu ular farzand ko'rishga tayyormi hali? Tayyor emasmi? U yosh oila farzandni dunyoga keltirgandan keyin bilasizlar, ba'zi mamlakatlarda 40 ming dollargacha pul qo'yiladi. O'zlar qo'yadi ota-ona, chunki bola ertaga ko'chada qolib ketmasa ajrim bo'lsa deydi. Xona qiladi. Avval boshdan dunyoga keladigan farzand uchun sharoit yaratib keyin farzand ko'radi-da, iloyo hammaga farzand, nabiralar ato etaversin, lekin biz ularga dunyoga keltirgandan keyin ko'chaga tashab qo'yib, ota-ona bor yetimxonaga topshirib, yoki tashab chet ellarga ketib olib, "Ov Allohning banda yerdagi xalifasi-ku." Bu sal bu juda chuqur o'ylab yondashishimiz. Dunyoga keltirdikmi? Biz bu dunyoda ham, u dunyoda ham ular uchun mas'ulmiz va javobgarmiz. Tamom. Buni o'yla, birinchi shu farzand tarbiyasi bo'lish kerak-da. Alloh farzandni ota-onalar uyalmaydi. Men farzandimga tarbiya berolmayman deb keladi. Men qo'limdan kelmayapti deb keladi. Alloh farzandni ota-onani qo'liga omonat sifatida beryapti. Alloh farzandni ota-onani qo'liga omonat sifatida xalifam deyapti. Omonatga ota-ona mana shunday ota-ona xiyonat qilyapti. Mana ko'ryapsizmi? Xiyonat qilyapti. Farzand taqdirini chiroyli qilishga u mas'ul. Bejizga farzand bermadi unga. Mana shuning uchun ham ota-ona bugun qonun oldida javob bergan masalasini ko'rsatishimiz kerak. Ana shunda boshqalar
sal sergak tortadi. İyi to'xta farzandim, e'tibor berishim kerak ekan. Javobgar bo'lar ekanman, mana qonunda bor ekan jarimasi. Men ertaga farzandim uchun jarima to'lamay degan narsa xulosa qiladi. Keyin bitta taklif, ichki ishlar majburan Xalq ta'limi vazirligi bilan majburan. Mana Koreyada yana misol keltiraman. Hammasi elektron, ayniqsa rahbarlarga bolalarni xulqi kep turadi, biladi qayerda nima qilyapti. Agar rahbar mas'ul xodimlarning bolalari sal tarbiyasi o'zgarsa, ular tamom. Ularga ta'sir chorasi ko'riladi, yumshoq qilib aytaylik, chunki hamma narsada ibrat bo'lish kerak. Maktablarda bir kunda maktab kuni Amerikada shunaqa. Maktab kuni. Haftada bir kunlar. Mana Amerika, yana o'shada bizda endi o'zimizcha maktab kuni e'lon qilingan. Maktab dunyoda. Biz maktabga borishimiz kerak. Oshga osham bo'lsin endi bizani birlashtiradi qadriyatlarimiz, lekin maktabga ham boraylik bir. Xabar olaylik. Kunini belgilab qo'ying. Masalan uchun payshanba bo'ladimi, chorshanba bo'ladimi, bitta kunni belgilab agar haqiqatan o'sha huquqi idorasini xodimlari ham, mahalla oqsoqollari ham, taniqli shoir yozuvchilar ham shu maktab kuni qilib o'z hududimizda agar o'rganadigan bo'lsak, mana hozir Quddus aka bitta narsada yurtboshimizni bitta tashabbuslari bilan barcha maktablarga O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi a'zolari bittadan biriktirilganmiz. Men o'zim bitta maktabga boraman. Ma'naviyat ma'rifatdan biriktirilgan. Bu maktabga borsangiz, universitetda o'ynab yurgan ekanman-ku degan xayolga borasiz-da. Yerdagi muammolar, yerdagi murakkabliklar, uchastkoy faqat o'sha yerda o'tiribdi, boyagi o'quvchilar bilan shug'ullanishga to'g'ri kelyapti. Hozir agar maktabda jilovini qo'lga olmasa hozir katta avlod, ertaga keyin buni jabri juda ham og'ir bo'ladi. Shuning uchun maktabdan birgalikda boshlamasak bo'lmaydi. Maktab kuni albatta kerak. Hozir mana Saidola aka aytayaptilar, mana bizni bosh operatorimiz farzandlari endi taqdir taqozosi bilan Kanadada tahsil oladi. Nihoyatda tarbiya qat'iy. Ekologik tarbiya. Hozir aytayaptilar, mana quloqing bir rejissyorimiz aytdi, tepamda xudo. Talabga 15 minut maktabga kelmasa, politsiyaga telefon qilinar ekan, tabiiyki politsiya ota-onaga chiqadi. Tabiiyki ularda muammo boshlanadi. Yoki bola sal, men endi o'zim eshitib ko'rganlarim, bola sal tarbiyasida mayli shu rivojlangan mamlakatlardek odamlarga tegib ketmasin, shunaqalar ham bor-da. Sal o'zgarsa ota-onasiga telefon qiladi, ota-ona kinolarda ham ko'rasiz-ku, yugurib boradi, direktor chaqiradi. Ming marta qat'iy tarbiya, qat'iy, qat'iy u bizani oldin urushgan emas. Yoki bolani sal jerkisangiz, yoki bolaga e'tibor bermasangiz, Skandinaviya mamlakatlarida bu bizni fuqaro bo'lajakda sizni ota-onalik huquqidan mahrum qilib qo'yadi. Tavba qilish, tavba qiladi, chunki ularga kelajakda boqimanda kerak emas. Kelajakda kasbsiz odam kerak emas. Chunki Norvegiyani rivojlantiradigan to'laqonli fuqarolar kerak. Biz hali o'zimizcha tarbiya berib, bu yoqda kerilib o'zimizcha yuribmiz. Ulardagi tarbiya juda qat'iy. Birovga sal alayib qaranqani oborib. Aka, mana siz aytibsiz, o'sha davlatlarda hali biz maktabga telefon olib kirishni hali taqiqlayotganimiz yo'q. Har qadamda kutubxona mahkamasini qarorga ta'lim muassasalariga taqiqlash kerak. Xitoyda bola nima uchun kelyapti? O'qishi kelyaptimi? Taqiqlash kerak. Taqiqlash kerak hozir. U TikToklar ma'naviy o'latga olib boradi, boshqa ijtimoiyga olib bormaydi. Faqat fikringiz o'sha yerda bo'ladi. Ha, bo'ldi. U pornografiyani ko'rgandan keyin bu xudoning oldida ham biz ertaga bolamizga shunaqa imkoniyat berganimiz uchun javobgar bo'lamiz. Pornografiyani bola ko'rsa, kechirasiz endi 6 sinf deyapsiz, bu dahshatli narsa. Qaytib odam bo'lmaydi u. U qaytib odam bu, boyagi qiz. Bu bir endi juda ham bir boyroq odamning qizidir, mayli u odamni men bilmayman, lekin u pornografiya chiqsa, uni atrofdagilarga ko'rib tursa, bundan xudo asrasin. 91 yuqorida aytgan 91 ta pichoq ichidan 4 tasi qizlardan chiqqan o'sha pichoq. Urayapti-yu guruppa voy bo'ldi. Hatto ko'chada oldida o'sha ichki ishlar xodimlari turib tekshirganda qizlardan o'quvchilar o'zi bilan olib kelgan pichoqni tekshirayotganligini ko'rib, qizlarga kirib berib yoshlatdi bir xillari. Qizlar kirsa, qizlarni tekshirmaydi hech kim, o'shaning uchun qizlar olib kiradi. Qizlarimiz ham o'zi bilan birga olib kiryapti. Ana. Xo'sh, endi bu bandatlar haqida yakunda endi xulosa. Mana endi men o'zim boshlovchi sifatida bitta o'zim kecha hamma o'zgarmasa, odam o'zgarmasa, jamiyat o'zgarmaydi. Hech qanaqa o'zgarish bo'lmaydi.
Her bir ota-ona hazır, o devlet kibirisi gerek, okutucunu ayıplar. Boynuna alış gerek. Ben farzandımda geleceği için mesul eken ben. Beni kurgan imaratım, o birgen maşınlarım, irkeletkenlerim, irtege balamgı. Ben kurdum da şuna kadar adamlarını. Balları başını yap gitti. Ciplerde yürüp adamlarını basıp gitti. Kuturup gitti. Ahir şu ota-onanın başını yedi. Uşa ota ona şunu bikar kıldı aslında başıda Amerika'da okşap milyonerler ballarını gazete tutturup koydu. Organsın dedi. Hama talabala hem masalı gibi pasuda maşı diyeyim uşanından çıkardı. Çünkü ula indi şuna kadar şunu için bana agar kursatıbdan bugün neme boladı. Agar her bir ota ona men farzantımdı geleceği için bu balant var mı? Ben masulum ben. Balam yırtılılarda yatmasın, horu zor bulmasın, bırak onu tepip işletmesin, yurtta haydamasın dese, ben balamge bugün bilim veremem. İki tatil, İngiliz dilini örgatsın, matematik atını örgatsın, bu oldu. Ona tili tarih yendi bu uzun. Şu bile ula gelecek dasturcu buladı. Huttu Hindistan'da bir neçe 10 milyon dasturcu, Pakistan'da bir neçe 10 milyon dasturcu. Dünyanın dastur bulan tamirli. Bu özümüzde burçumuz ki, eğer yok şimdi bu yan bulmaydı, işitme uzgarmaydı dese, onu da balalarımızda geleceğini barbat kıyıp bir malı ötkütü öreyelim. Kulaksa buladı mı? He? Kulaksa. Ben oynayayım ki, birinci nöbette milli mentaliteteki stereotipte uzgartırışımız gerek. Uzgartırışımız gerek. Bu oldu şimdi. Bütün birinci. Çünkü o 20. asırıydı, toy, lalala, tralala ve boşkanlar. 150 yıl ötkütü. Stereotip ikinci. Farzandının şah sıfatı hürmat kılışını örgeniş gerek. İkinci, bana kulaksam. Üçüncüsü, şunu unutmasak gerek ki, bu kaytar dünya. Kana kılıp terbiye verip, onun maddi, manevi, marifi ihtiyacını kondursan, 60'a kırgen de sana şunu da cevap verirdi. Şu üçün, bugünkü gündeki bana kulaksam, dördüncüsü, şimdi toylar ütti. Şimdi en asası toy, bolasının terbiyesi, talimi, mihri, sadakati ve onu irtengi investisyası biciz ailevi tadbirkarlıkta urgu birilme yaptılar. Şu için ben öyleyim ki bu bana şu numadan kulaksa çıkarışıp stereotip, mışlinge deydi, tafakkurunu özgürtürüş gerek. Başka yol yok. Adam uzunu, uzu, islah kıma gençe, uzunu uzu, man otaman. Ben onaman, ertenge bana avladım, bana şacaram. Bu bana Özbekistan milletimi kudreti deyip kabul kısa, biz cüde katta muvaffakiyetke erişemiz degen umiddemem. Şimdi katta rahmet Cemil Efe, ahirada bir ağız pozitif sözüm gerek. Yüz minlap ota-onalar, bana stüdyamızdan işleydigenlerim var, bana İlhan Cumanov misal, televizyondaki köp adamlar, hemen arsasını yığıştırıp balları gazı bilim beri yaptı. Yüz minlap ota-onalar zavlar sportga yetaklab boryapti. Endi biz bugün yoshlar o'rtasidagi jinoyatchilikka oid muammolar bo'lgani uchun bu haqda ko'proq gapirdik. Biz mana shunaqa oilalarni, shunaqa yigitlarimiz chiqyapti. Amerikadagi eng nufuzli kompaniyalar o'zlari logistik kompaniyalar yaratayapti. O'zbek bolalari qayerga bormasin, bilimi bori, tili bori menga bittasi aytdi. Aka ingliz tilini bilsin, salgina fikrlaydigan bo'lsin, Amerikada yo'lini topadi dedi. O'zbek aytyapti. Nasr, millatlar tashkiloti inson huquqlarini himoya qilish bo'yicha bir mas'ul lavozimga tayinlandi. Shuncha aytmoqchimanki, 82 yil tug'ilgan o'zbek faqat bizga bolalarga to'g'ri yo'l ko'rsatib, bilim bersak, farzandlarimiz u ham qiradi, ertaga bizga mashina ham beradi. Agar ular bulardan yani demak şun bol. Demek bugün mavzuyumuzdu. Biz kelasi cuma günü devam ettiramiz. Endi Cemil apa dinimiz vakillerini hem çakıraylık. Çünkü maneviyat üçün kuraş bir dakika toxtamaslık gerek. Bir dakika. Çünkü cemaatçilik uyğandı. Şunu hem aytib ketayim. Mana Cemil apa'nın taraftarları, yüz minglab taraftarları çıkıp manberiye kandaydır. Galati yarım, erkek yarım. Ayol kiyingan TikTokerlarni olib kelmoqchi bo'lgan ekan, juda kuchli e'tirozga sabab bo'ldi. Bekor bo'pti. Xudoga shukr, demak bu borada jamiyatning fikri qat'iy shakllandi va jamiyat o'sha harom, harish
sahnalarni ham keskin qoralayapti. Bu juda bu katta bizni ijodiy yutug'im. Hech qachon. Shuning uchun umid qilamizki, bu tarbiya borasida ham biz keskin bir ijobiy o'zgarishlarga erishamiz. Shuning bilan bugun ko'rsatuvimizni yakunlaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'linglar.